Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim. Videoga oldindan layk, подписка ni bosib qo'ying, do'stlar. Bosdingizmi? Laykni bosdingizmi, do'stim? Подписка ni ham bosib qo'ying, do'stim. Qarshidan Toshkentga keldik, xudo xohlasa. Birinchi lokatsiyada ketdi. Chilonzor, 7-kvartal. 180 minglik klient bu. Xudo xohlasa, zo'r bola ekan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, o'zingiz ham laykchani bosib qo'ying. Sumkasi yo'q. Чётко beri. Ikkinchi lokatsiya Olmazor City. Olmazor Cityga ham, xudo xohlasa, manaki klientni olib borib taylaymiz. 170 minglik klientchamiz bu. Bu balaga ham layk, короче. Bosib qo'ying laykchani, do'stim, siz ham ko'rasiz, bilaman. Uchinchi lokatsiyamiz pochta. Bagajimiz pochtaga keldi. Klientlarimiz yuki kam edi. Так, pochtachani lokatsiyasiga boramiz. Pochtachamiz, afsuski, telefonni ko'tarmadilar. Kecha aytdim, soat 6 ga boraman aka, ertalab tong sahar dedim, ko'tarmadilar. Manaki keldim. Mana o'zingiz ham ko'rasiz. Man necha marta telefon qildim, ko'tarmadingiz telefonni aka. Endi beri uzrasiz, короче. Oxirgi lokatsiyamiz Sergeli. 150 mingni ikkita oluvdim Sergelida. Pochta 80 ming oldim. Shunda necha pul kelgan bo'laman? Layk, подписка.